Bizni uzoq va yaqindan kuzatib turgan videolarimizda xudo xohlasa ko'rmasdan turib kirganidan laykni gumburdatib bosadigan akalarimiz. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Humoyun Nurinov bugun Navoiy avtomobil bozoridan xudo xohlasa faqat Nexia 1 narxlaridan arzonidan qimmatidan variantga ko'rib olishingiz mumkin. Albatta xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'rab qolaman. Har doimgidek laykni bosib qo'llab-quvvatlab turgan insonlarga alohida minnatdorchiligimizni bildirib, bugungi videoroliklarimizni boshlaymiz. Azizlar, Nexia 1 ishqibozlari uchun Navoiy avtomobil bozoridan ideal nasostenadagi avtomobillardan ko'rsatib o'taman. Tezroq telefon qilib qo'ysizlar, avtomobil egasiga aylanishingiz mumkin. Narx qancha arzon? 2001-yil, yili ham yangi. Hovakra, nima ochib qo'yingchi kapotini? Son strambler motor. Akkumulyatorlar ham gaz balon uchun o'tkazilgan. Ha, bir olib ketamiz, ichini ham. Diskalari lekin gapsiz bo'lishi mumkin emas. Balon holatlari ham. Sariqdan qaytgan ekan. Spark bar. Malibu richak. Rigrafkasi bor ekan. 17-likmida balon. 205-ga 50, 16. Metan balonlari. Oldin qizil bo'lgan edi. Oq bo'lganmi oldin? Yo'q. Sariqda bo'lishdan oldin yashil bo'lganmi? Ha, tushunarli. Oldin yashil bo'lgan, sariqdan qaytishdan oldin keyin sariq bo'lgan, hozir oq. Bitta mana shu yerda qashoqchasi bor. Aytib o'tay buni ham. Do'stlar, narxi 33 million so'mga bozor savdo qilgan, 35 million bo'lsa, oldi qochdi aytib o'tirmadim, birdaniga 35 bo'lsa beraman deb aytib o'tdi. Telefon raqamlarini olamiz. Sog'a telefoningizni aytib o'ring. Telefoningizni 93-lik 089 96 60. Qayerda mashinasiz? Navoiy Xatirchi. Bo'ldi. Mayli, rahmat, charchamaysizlar. 33 milliondan qaytgan. Nexia 1dan qarab ko'ringizlar. Bugun bir mazza qilib Nexia 1 ko'rsatib obunachilarimizni mamnun qilaylik. Anchadan beri, ko'pdan beri so'ragan insonlar bor ekan. 97-yilda ishlab chiqarilgan, holati bo'yicha boy avtomobilni pastda sindiradigan avtomobillar. Ha. Krishkasi yo'q ekan-da. Aka polni kraska. Tramblyor motor. To'liqligicha kraskalangan. Agar ana shu holatda radnoy bo'laydi aka, вообще. Udar bo'laydi aka. Shunga bo'lganmi? Pravek nechta bo'lgan? Yo, o'tiring aka. Bezovta qilmaylik. Ochilmadi negadir. Bu balon nechtalik? Balon bor? Narxi nech bo'ldi? 40 million aytyapsiz. 45 million.
45 ay deyapti. Aka, variant bermaysizmi? Variant kim? Kim bilan o'ylab ko'rganmiz yo'q. Hozir yuraveramiz. Sabr o'ylab ko'ring. Bir 2000 dollar pulimiz bor. Yoki 3000 dollar atrofida. O'shani 6 oygacha qilib beramiz. Yoki 3 oy, 4 oygacha. Yetdi deb aytaman. Aha. Telefon raqamingiz? 717 9774. 717 0779 kodi 90. 90 lik. Mashin barterga bormi? Faqat naqdga demagan. Men misol uchun Matizmi, Tikomi yoki Sparkmi? Matizga bo'lsa. Matizga barter qilsak bo'ladi. Tirikchilik yoki dehqonchilik? Yo'q, mashin qurish emasman. Dehqonchilik, ha? Yaxshi aka, rahmat, salomat bo'ling. Nexia birdi. Aynan. Yangi holatlaridan, deyarli sveji holatlari. ...2008 ekan avtomobilning yili. 16 klapan. 1.6 litrmi deyman bu? Aka, 1.6 donsmi bu? Diska holatlari ham. Motor yog' yemaydimi aka? Yo'q. Avto xarajatlari yo'q, ha? Tonirovka ruxsati bor. Xudo xolasa. Pravek nechta bo'lgan ekan? 1 krugdan oshdi. 50 million so'm so'ralyapti. Nexia 1. Mayli, mayli aka. Gazi nechtalik aka? 100talik balon. Kraskasi qanday edi? Polna. Polna aslujet qilib olgan usti. Aka, variant bo'ladimi, xudo xolasa? Variantga berasizmi? 3000 bo'lsa. 3000 bo'lsa. Barterga ham iloji bor. Barter. Xudo xolasa, telefon raqamlaringiz? 97 lik 228 55 54. Mashina Navoiynikimi? Aha, do'stlar aloqaga chiqib olishingiz mumkin. 3000 dollar bo'lsa, variantga ham kelishamiz. Nexia 1 so'ragan insonlar uchun ozroq puli yengilroq variantlaridan 1999 yilda ishlab chiqarilgan. Aka, kraskasi qanday ekan? Pol nasij qilingan. Tramblyor motor. Gazi bor, propan. Usilitellarni ko'ring. Bitta ko'rgan kamchiligi mana bu joyida ozroq korroziyaga uchragan ekan. Shina holatlari. Tag qismlari. Shunka bo'lganmi aka? Pravek nechta? 268000. O'ziniki bo'lsa 268000. 35. Falon aka. 99. Ochib yuboring aka bir. Och esimdan chiqdi-da. Propan. Toza dehqonchilik bu yog'i maniki. Oho. Menimcha yopildi. Aka, variantga berasizmi? Yo'q. Va naqdgami? Bartergachi? Yo'q.
Naqdga aka bo'lish qancha? Kelishamiz, kelishib. Kelishiladi. Telefon raqamingizni aytavering. 94. 94lik. 475. 10.05. 30 million pastiga bitami aka bishimiz. Baravar bo'lsa-chi? O'ylab ko'ramiz. Nexia bir so'ragan insonlar uchun marhamat. Bitta qarab ko'ramiz Navoiy avtomobil bozoridan. Polnligicha, to'liqligicha avtomobil kraskadan chiqqan deb aytib o'tishdi. 2008 yili. Aka, motor, korobka xarajat yo'qmi? Yo'q, hammasi chotka aka. Xaroylar yaxshimi, hammasi? Hammasi aka. 1.5 lik motor mana. ...2007'ga 8 şekil bu. Şunka bulmadan. Trabik 636.000. Aka motor mu yemeydi ha? Yok, 2 yıl biraz motor. Aha. Motor kılınganı ki... ...2 ay bu yaptı dedi. Narxi 40 million so'ralyapti, aytilishi. Aka, bu ochilmadi. Bagaji? Bagajmi? Aha. Kalit bilanmi? Ko'rsatib ketaylik bitta. Buradan. Bagaj o'sha. Ochavering-a. Oho. Yo, kalit bo'lmasa mayli aka. Metani bormi? Shuni ko'ramiz. Metan bormi aka? Ha, metan bor. Nechtalik balon? 100 talik. 100 talik balon. Bozor vaqa qildim aka. Bozor nech pul qildi? 36 qildi. 36. Demak 35 naqdga bermaysiz. Yo, kelishamizmi? Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqamingiz? 94lik. 94lik. 374. Buni qancha deyapsan? 374 0042. Yili. Variantga berasizmi aka? 1.5 ming bilan. Beraman. 0 dan variantgacha. Yo'q, bosh to'lovsiz. Bosh to'lovsiz. Yo'q. 1.5 ming bilan iloji bor. Bartergacha aka? Damas bo'lsa barterga bor ekan. 2008-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 lardan so'ragan insonlar uchun bitta qarab avtomobil yoqsa aloqaga chiqib ko'raveramiz. Temirdan da? Yok, to'g'ri emas. Son tramblyor motor. Meniki oxirda. Konditsioner ishlaydimi? 2008. Kraska bo'lganmi? Kraska kapot uchida bor. Kapot uchida. 90 talik baloni bor, 320 ta yuradi. Bir zafrak, zafrakda 120 ta. Bu ana ekonomik shuna 2008 eksportga taqlangan birinchi variantida shu uchun konditsioner qo'ygan bilan. Ha, shunaqa. Eksportda eksport mashina. Eksportga taqlangan mashina. Birinchi pozitsiya. Trabik nechta bo'lgan? 2 kurukdan oshyapti. Mali bu richak, skorosi richak. Buferda ozroq ko'p yuradi, ozroq nima qilib qo'ygan. Turmas ekan mana shunday nimani ko'rsataman degandim. Amallab ko'rsatamiz. Bagaj tushib ketyapti, bu ko'rsatdan ma'lum. Holatini ko'rdik mana. Zaklovkalar yaxshi, tagidan ko'rmoqchi bo'lganlar uchun. Avtomobil sasinasi o'rtacha, unday zo'r emas, unday yomon emas. Lekin ancha qarab minsiz bo'ladi. Did bilan farlar almashmagan, radnoy qolatida. Tog'a narxi nechta bo'ladi?
50 deyapman, 48 naqd bo'lsa beraman. 45 naqdgacha? Yo'q. Bo'lmaydimi 45 ga? Vekupga berasizmi? Nimaga? Vekupga, variantga. Yo'q. Mashin bartergacha? Bartirga nima beragan bartirga? Misol uchun Tiko, Matiz, Spark. Yo, ular emas. Mashinaga qarab. Ha, ular emas, Damazga bo'lsa. Damaz bo'lsa bartir qilsak bo'ladi. Telefon raqam 99 kod bilan 772-77-02. O'sha yozilgan raqamlar bilan bog'lanib, aloqaga chiqib ko'raveramiz. Qayerda mashinangiz? Qalqonota. Qayerda u? Navbahorda. Navbahor. Nexia 2 so'ragan insonlar uchun marhamat. Sostenasi ancha zo'rlardan, yili yangi variantlaridan qarab ko'rsatib o'taman. Savol ekan. Rahmat, rahmat. Aka, kraska bormi? 300 kraskasi. 300, aynan, oldim-a, qayerda, qaysi detallar? Ikki yonbosh. Ikkita yonbosh. O'dara bo'lmagan aka? Yo, oldi orqasi butun. Oldi orqa butun. 2015. Mijigarmi aka pult? Ha, mijigarmi. 1.6lik, 16 klapan, luks konditsioner, Atlanta akkumulyator. Ha, bo'ldi. 30% kraska bor ekan. Oldi orqasi butun. Значит, xulosa o'zingizdan. Har xil mashina bor bozorda, to'g'risi qarab, tanlab ko'rib olganingiz ma'qul. Bemalol, bemalol aka. Nol bir partiya. Generalnida yo'qmi demak akalarimiz? $62 million so'm naqd so'ralyapti. Aka, naqdga bo'layotgan joyini ayting. Maydalashmay. Bular olmaydi. Birdaniga ayt. 60. 60, undan kamiga olma. 55 naqdga bering aka. Yo'q. 2 yon boshida 58 ga bermang. 58 ga bermadingiz. Vekupga qilib berasizmi? Yo'q, naqd. Bartergacha. Telefon raqamingiz 90lik 647 4686. Mayli akajon, rahmat. Bozorda bo'lsin.